بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادرلر، 8 مارت كنو يقلناشكن لغي مناسبة بلان ba'zi birodarlarimiz shu to'g'risida ma'lumot berilishligini talab qilgan ekanlar. Shunga binoan qo'limizdan kelganicha shuni yoritishlikka harakat qilamiz. Bu 8-martni shar'iy hukmini aytishlikdan avval o'zi aslida bu kun qanday kelib chiqqanligini bir bilib olsak, bu foydadan xoli bo'lmaydi inshaalloh. Hozirgi kunda buni bilishlik unaqa qiyin bo'lmay qoldi. Internetga 8-martni kelib chiqishligi deb yozadigan bo'lsangiz, o'zi ma'lumotlar shunday chiqadi, ularning ichida o'qib haqiqatini topsangiz bo'ladi. Ancha haqiqatga yaqinrog'ini topsangiz bo'ladi. Albatta, bizga o'rislar tomonidan shu Sayiz mahallada maktablarda o'qitilgan narsa, bu 8-mart o'sha Amerikada ayollar tekstilda ishlaydigan 16 soatlab ishlashadi. Juda ham ishlari og'ir, ammo lekin oyligi erkak kishining yarmi beriladi. Xuddi o'sha ishni erkak kishi qilganda necha pul oylik olsa, o'zi erkaklik ham o'zi oz, o'ziga zo'r yetadi. Ammo ayollarga o'shini ham yarmini qirqib berishardi. Ayol bo'lganligi uchun past nazar bilan qarab. Endi ular to'polon qilib chiqdi o'sha 8-mart kunida deb bizga mana shunday deb o'rgatilgan. Hozirga davr shu narsani axborotlarda, boshqa yerlarda ma'lumot qatorida berishadi. Ammo bu g'irt yolg'on narsa. U Amerikaning kitoblarida, jurnallarida, hech qanaqangi gazetasida bunday voqea yo'q ekan. Haqiqatdan ham to'plan qilib chiqqanlar bor 1857-yil 8-martda, ammo lekin ular buzuq ayollar ekan. Ular buzuq ayollar bo'lib ko'chaga chiqishib, ular o'sha matros erkaklarga o'zini tanalarini sotgan, ammo ular pullarini bermagan. Shuning uchun ular to'plan qilib chiqqan ekan. Qarangki, xuddi ana shu kunni belgilab yahudiy, aslida yahudiyga borib taqaladigan Klara Setkin degan ayol o'rtog'i, xuddi o'ziga o'xshagan buzuq tana sotadigan, tanasini sotadigan Rosa Luxemburg degan ikkovlari birgalashib Kopengagen shahrida, ya'ni ular kommunist ekan, xudo yo'q degan tuzumni yoqlab chiqqan insonlar o'zlari shunaqa. Subhanalloh, mana shular 1910 yili 8-mart kuni. Shunday qilib ayollarga ham mana shu kun bayram qilib ajratib berilsin deganda, buzuq ayollarga shu kun ajratib berilsin deb to'g'on qilib chiqqan ekan. Subhanalloh. Bu narsani Sayuzga kirib kelishligi, bizni O'rta Osiyoga kirib kelishligida bo'lsa, o'sha Klara Setkinga muxlis bo'lgan yana bitta buzuq ayol o'zini buzuqligi bilan butun o'sha mahalldagi kommunistlarga mashhur bo'lgan, kommunistik davlatning ichida juda ham buni iborasi keng tarqalgan ayol bor ekan, Aleksandra deb qo'yadi. Ya'ni u ayolni shunday iborasi bor ekanki, ro'paradan birinchi chiqqan erkak kishi senga agar taklif qiladigan bo'lsa, bilgi bo'lishlikdi, o'zingni shunday yengil berginki, biroz suv ichib qo'ygandek tasavvur qilgan bu ishni degan iborasi bor ekan. Shu bilan mashhur bo'lgan ayol 1921-yilda 8-mart kunini ayollar kuni qilib, mana shunday qilib belgilashlikka muvaffaq bo'lgan ekan. Ko'rib turibsizki, bu kunni boshlanishidan boshlab turib o'sha buzuq o'zlarini tanasini sotadigan ayollar uyushtirgan bayram ekan. Buni musulmonlar emas, kofirlar bu narsani bilib hozir undan yuz o'giryapti. Mana radiolarda eshitinglar, internetlarda ko'ringlar, hatto televizorlarga chiqib kofirlar aytyaptiki, bu bayram shunday buzuq ayollar uyushtirgan bayram, bu kun bizga kerak emas. Men erkak sifatida o'zimni xotinimga mana shu kunda biror narsa sovg'a qilishlikdan jirkanaman, chunki
buni men haqorat deb bilaman. Onamga bunday sovuq qilishdan uyalaman, chunki bu onamga nisbatan haqorat bo'ladi. Qanday men buzuqlar uyushtirgan buzuqlar kuni bilan tabriklayman deb turibdi, kofirlar aytib turibdi. Endi biz musulmonlar agar mana shu narsaga agar qanday qilib agar bir ayollarni tabriklayotgan bo'lsa o'ylab ko'ring, tasavvur qiling-da bu subhanalloh kofirlar ham jirkanib turibdi bu kundan o'zi. Endi shariatga keladigan bo'lsak, birodarlar, haqiqatda Alloh subhanahu va taolo bizga bu dinimizni mukammal qilib berdi. Hatto bayramlarni ham insonga kerakligini bilgan zot, insonni yaratgan zot bayramlarni ham bizga berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam islomni saltanatini Madina Munavvarada tikkalab o'sha yerda yurganlarida bir kuni bayram bo'lyapti ekan. Bu qanday bayram deb so'ragan edilar. Bu mehrajon bayrami bizda bir yilda ikkita bayram bor. Ya'ni bahorda bitta bayram bo'ladi, Niroz deymiz. Kuzda bitta bayram bo'ladi, mehrajon deymiz. Xalq shu kunni bayram qiladi dedi. Alloh sizlarga bu ikki bayramni o'rniga ulardan ko'ra yaxshi bayramni ato etdi. Ramazon hayiti va Qurbon hayiti deb marhamat qilganlar. Shu kundan boshlab turib musulmonlarning hammasiga bir yilda shu ikki kun katta bayram bo'ladi. Mana shu kunda bayram qilishlik ana musulmonlarga ham xursandchilik, ham savob bo'ladi. O'ylayapsizmi? O'sha kuni ota-onamizni, ya'ni onamizni tabriklaydigan bo'lsak, biror bir sovg'alar olib, ham xursandchilik bo'ladi, ham savob bo'ladi. Xotinimizni ham xursand qiladigan bo'lsak, ham xursandchilik bo'ladi, ham savob bo'ladi. Mana shu kunda endi o'ylaymiz. Alloh taolo bizlarga shunday muborak, pokiza qilib bayramni berib, o'sha bayramimiz ertamanda toza kiyinib, oppoqgina bo'lib, Allohga ibodat qilishlik bilan boshlanib, ana shu yerda butun shahar to'planib, bir-birini tabriklab, keyin uylariga sovg'a-salomlar olib borib, uydagilarni tabriklab, keyin birgalashib bir-birinikiga mehribon mehmonlarga borishlik. Mana bu qanaqangi pokiza, qanaqangi ertamandan boshlab turib savob bilan boshlangan bu qayoqdayu, mana bu endi bozuqlar bayrami qayoqda. Bu kofirlarni bironta narsasiga muhtoj emasmiz, hech qaysi bayramiga, hech qaysi qonuniga muhtoj emasmiz birodarlar. Bizning islomimiz o'zi go'zal, o'zi mukammal, uning ichida hamma narsa yetarli. Shuning uchun bu isqirtni, bu yaramas buzuq odatni umuman hayotimizdan chiqarib tashlashligimiz kerak. Umuman bunaqa narsalarga yaqinlashmaslik kerak. Yaqinlashayotganlarni qattiq qaytarish kerak. Balkim islomimizni, islomiy an'analarimizni, islomiy bayramlarimizni kirgizib, ham xursand bo'lib yashaylik, ham oxiratda Allohni oldiga yorug' yuz bilan boradigan bo'laylik birodarlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.